Assalomu alaykum, ahli YouTube aylar, qandaysiz, zo'rsizlarmi, salomatlik zo'rmi? Bugun Haji Sharif bozoriga keldik, mol bozoriga. Sizlarga buqalarning narxini ko'rsatib o'taylik demak. Ko'plar so'radida, shu arzonroq bo'lsa deb 9000, 10 minglik buqa deb. Shularni съёмка qildik, 12 ming, 11 ming deydi, yana arzon bo'lar ekan. Ularni keyincha съёмка qildik. Jonni arzon bo'lmasa, bitta like bosish esingizdan chiqmasin. Только va pesh. Ey, champlar! 11 so'mdan, по-моему. Yo'za. O'zi hech aka. Ish champlar. O'sha 11 so'm. Uchchi. Hammasi yo'za, e? Nechi? Yosh yozim. Yo'zanimi? Yo'zanimi? Onu yakmangi. Shular baqsa zo'rda. Aka, buqara chang guftasan? Yo'zda? Nisha chang guftasan, aka? 13. Aka, buqa chang pulay? 10 so'm. Shundaylar. Chang pulay, aka? Buqa. 11 hazor. Hamma shu 11 hazor budayda. Hay mo'milam yakina. Конечно. Gelmesin. Chang pul? 12 mo'milada. Arig'roq ekan, qay. Bo'la baqsa bo'la. Chand pul guftasan, aka, tag'oy? Yo'zdan. 11. Isham 11. Ish 12 buda. Uzunroq buqa ekan. Chand pul guftasan, tag'oy? Ha? Yo'ra chand. Da. Da. Ariq baqsa zo'r. Chand pul guftasan, aka? 9000. 9000? 9000 deydi, yana muomalasi bor ekan buni. Aka, yo'ra chand guftasan? Ishnim ishni. O'zi 7000 bu ish chand gufta? Ne. Bu muomala do'ra o'xi. Ish chand guftasan, tavoy? Bu qay? Bir 8.5. 8.5, ha? Ular 8.5dan ekan. Ish panji? Ay hak. 8 guftasan, ha? Bu qarachang guftasan? 7.5 isham, 7.5 isham, 7.5. Aha, 7.5. Shundaylar hafta yasada semirib yotadi. U qor tepadi ekan. Съёмка qilaman deb tepkin ostida qolaman sirlarni. Ishachang guftasan, aka? 62 kadesa. 62 kadesa? O'sha. Ishash. 8000. Ushachi tag'oy? Guliston City. Ya amsa olmadim ya съёмка ishkin gufta. 62 kesan. 62 kadesa. Biqa, ha? G'anajin. G'anajin. Mayli, aka. Aynalar mana siyram sotiladi ekan. Gulistonning birinchi nasozida. Buvoz ekan, 2 oyliklar bo'lgan ekanda. 2 oylikdan o'tgan ekan. Juvash siyir deydi. Egalari aytadi. Buning narxi qancha desangiz, narxi 18 ming deydi, yana muomalasi bor ekan. Shunday siyir ekan. Nomeri 907 81 37 57. Telefon qilasizlar, savdolar qilsangizlar bo'ladi. Orqasidan qayerga yursam shu yoqqa qilyapti. Mana shunday siyir ekan. Bu siyir bu 3-chi qarindosh, 3-chi bolasi ekanda. Yaxshi, kim mol qilaman desa zo'r siyir ekan lekin. Aynalar shu buqacha sotilar ekan, buqa. Ko'rasiz, bir jasharlardan o'tganday. Ko'rasiz, baqamsan, buqada varshaqlayman deyapti, oldimga kelyapti. Короче, bu narx qancha desangizlar, 14 ming deydi. Yana normal muomalasi bor ekan. Guliston bo'ylab dastavkasi bor ekan. Bu buqa Gulistonda aynalar. Telefon nomeri 872 73 73 92 92. Shu nomerga telefon qilib turib savdolaringizni qilasizlar. Qozoq ovulda. Mana bu ikkinchisi ekan aynalar. Buvoz sigir ekan, 8 oylik buvoz ekan. Qarasi bu uchinchi tuvushimi, ikkinchi tuvushimi? Shunday sigir ekan. Buning narxi 13 ming deydi, yana normal muomalasi bor ekan. Mana shu nomerga chiqasizlar. Pastdagi nomerga. 872 73 92 92. E'tiborlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Shunday sigir ekan.